Konfetmi? Ketdik, yeymiz. Mehmonga u joyiga qo'y. Man senga yemak bu joyga qo'y. Ma, buni suvga solib qo'y, yaxtay bo'lsin, keyin qo'qamiz. Buni ham. Molga ham qolsin. Qizilchasi bor mana. Oyda yegan tovuq, kunda yegan so'q. Shu seniki, sekinroq ye. Ana zo'r bo'ldi-da. Ye, Tuya chaqildim-da. yangi qilib bering. Ey, teshiladi. Kecha shuni yangi tikdim. Yemitilar. San ikkalang barvaqtroq yot, buni ertaga mol bozorga chiqarib sotamiz. Tepaga tushmasin yana. Ha, olaver shuni. Yonadi, yonadi, qalbim ichra yonadi. Sen uyda o'tir, salqinginada. Onang becha tashqarida ishlasin, ha? Hamma joyga shoxona bo'lmas. Bo'yda qiz yo'q. Yevel jitillar. Amana qilyapman-ku. Do'ng'illama. Do'ng'illama, mashina og'ziga tiqib qo'yma, do'ng'illama dedi. Arasida o'tamizmi? Ketdikmi? Ketdik. Ko'rpachalarni yiqitasan hozir. Qayt, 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 qayt. Ha, nimaga onam nima? Men bozorga ketyapman. Shovqin qilmasdan go'shtlarni yemay o'tirish, tushundingmi? Bizani ham olib keting. Ha, bo'l, oldimga tush. Lekin мороженое olib ber, жвачка olib ber desalaring, yirtaman. Onam usta, onam. Sen qochgin. Yoshlik sani o'ylamagan kam. Hozir mehmondorchilikka boramiz. Ko'rmaganda dasturxonga yopishib ketmalaring, sumsiklar. Bo'ldi, ona har kun ikki tutamiz o'zimizni. Hozir magazinga kiramiz. Chupa chips olib ber, kukuruz olib ber, мороженое olib ber demaysanlar, tushunlaringmi? Hop. Oldimga tush. Ey, chekkadan yur, chekkadan bir-biringga qo'lingdan ushlab yur. Ona, men katta bo'lib qo'ldan ushlab yurmayman. Ha? Qo'limdan qattiq ushlanglar, chekkadan yur. Oyog'ing sudrama yur, har ikki kunda tapishga olib bera olmayman senga. Yaxshi yuribman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama. Qiliq qilma, qiliq qilma, tushib ketadi hozir shu. Tushmaydi ona. Onajon. Onajon. Onajon, onajon, kechiring, onajon. Homilamayapti-ku. Hozir men borib yirtaman shuni. Hozir magazindan yarim kilo vafli bilan ikkita pryanik olib chiqaman. Jim o'tirlaring, tushunlaringmi? Мороженое ham oling. Balo olaman, balo olaman. Qisib o'tir dedim-ku. Qayerga ekan? Qo'yliqqa 20 ming ukajon. 25 ming ketdikmi? Pulim kamda ukajon, yo'ldan pomidor ham olishim kerak. 20 mingga olib keting. Pomidor? Mana pomidor, ketdikmi 25 ga? Ukajon, yo'ldan kartoshka, piyoz ham olishim kerak. 20 mingga olib keting. Kartoshka, piyoz? Mana piyoz, mana kartoshka. Ketdik 25. Ukajon, zaryadchigim buzilgan. Shu yo'ldan zaryadchigim olishim kerak-da. Mana zaryadchik, iPhone, Samsung, qalin ingichkasi, Wi-Fi kabel hamma narsa bor. Ketdikmi? 25. Shu desangiz, ukajon, kichkina o'g'limga bitta kepka ham olishim kerak-da yo'ldan. Olib keting 20 mingga. Kepka yangi olganman. Mana, ana sizga. Ketdikmi 25 ming. 5 mingdan qochmang, ketdikmi 25 ga? Ukajon, uyimga usta chaqirishim ham kerak-da. Usta, mana. Kafel teramiz, balkonga g'isht teramiz, yero remont, 100 pat kumush topshiramiz. Qalay bo'ladimi? Nima desam 20 mingga ketamanman.